Assalomu alaykum hammaga. Bugun men o'zimning akkauntimni sizlarga obzor qilib ko'rsataman. Bu akkauntim o'zim ko'targanman noldan. Juda zo'r holatda hozirgi paytda. Akkaunt reytingi 97.2. Alisson Becker juda ham yaxshi kuchaygan. Men bularni bayqib kuchaytirib ko'rdim. O'shani 99 bo'ldi. Qolganlar esa oddiy o'sha o'zini paytida kuchaytirganman. Kyle Walker, Kim Min-jae bunda ham bitta 99 yetmay qolgan. Kyle Walker esa faqatgina tepasi 100 chiqqan. 93 bo'lgan Kim Min-jae. Chilening asli 92 bo'lishi kerak, lekin plus 11 kuchayib 93 holatga keltirganmiz. Tepasiga bitta yetmay qolgan, 400 chiqardi. Lekin normallik kuchaygan. Rudigerning 2025-yil yangilanishidan so'ng kartasi 93 bo'lib qoldi. O'sha kartasini pul qildik. Tepasida 94 bo'ldi va 4 100 chiqdi. Toni Kroos normallik kuchayganda bo'laveradi. Kevin De Bruyne normal kuchaygan bu ham. Jude Bellingham bitta a'lo daraja bo'lardi. Endi Leo Messi a'lo darajada degan bo'laveradi. Uncha odamda bunaqa variant yo'q bo'lsa kerak. Erling Haaland bu ham juda zo'r kuchaygan. Hozirgi yilda o'zining eng yaxshi hujumchilaridan biri Cityda va dunyoning eng yaxshi hujumchilaridan biri desak ham bu aloqa bo'lmaydi. Eden Hazardni Neymarga tenglashtirsak bo'ladi. Qaysi biri yaxshi deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozib qoldirlar. Hazard yoki Neymar? Qaniki kimning muxlislari ko'p ekan. Ikkalasi ham juda ham a'lo darajada kuchaygan. Ayniqsa Neymar 97, Hazard ham 97. Juda ham zo'r. Xo'p, endi zaxira futbolchilariga o'tsak, bu zaxira futbolchilari ham juda ham ko'p ham emas. Hozirlarga bir boshdan darvozabonlardan boshlab tanishtirib o'tib ketaman. Men darvozabonlarim 4 ta, bo'lsa ham eng keraklilar. Boshqalarning keragi yo'q. Xo'p, David De Gea bu ham bag bo'lib kuchaygan. Juda ham bag emas, endi plus 13 holatda kuchaygan. Juda ham a'lo darajada zek bo'laveradi. Bu ham kam odamlarda bor. 99 holati. Juda ham yaxshi darvozabon. Buni Alisson Beckerga tenglashtirsak ham bo'laveradi. Xo'p, keyingi darvozabonimiz Jinji Buffon. Buffon plus 13 kuchaygan. Juda ham a'lo darajada. Bunaqa Buffonning bunaqa kartasi uncha odamda yo'q. Bu ham a'lo darajada kuchaygan. Hop, keyingisi Thibaut Courtois. Hozirgi yilda eng kuchli darvozabon. Hozirgi paytda bu ham zo'r kuchaygan. 96-90. Xo'p, endi himoyachilar menda bitta. Sergio Ramos 400 va tackling 93 bo'lib qoldi. Normallik kuchaygan. Bizga bo'laveradi. Xo'p, endi yarim himoyachilar 3 ta xolos. Zaxira yarim himoyachilarim yo'q. Xo'p, endi hujumga keladigan bo'lsak, Marcus Rashford 400 chiqqan. Normallik Arsenalda o'ynagan. Xo'p, Cristiano Ronaldo 99 plus 11 kamyob holatlarda bunaqa bo'ladi. 4-5 ta 100 chiqqan. 6-shotiga ozgina 3 donagina kuchaytirish yetmay qolgan. Uncha odamda 500 chiqmagan, 99 da. Juda ham a'lo darajada kuchaygan. Xo'p, Neymarni tushuntirdim, ko'rsatdim. Keyingisi Kylian Mbappe juda ham a'lo darajada kuchaygan. Hujumchi, hozirgi dunyoning eng yaxshi hujumchisi ham bo'laveradi. Ispaniyada o'ynashga yo'g'riryapti Realda. Realning muxlislari bo'lsa, komment yozib qoldirlar. Qani Barsaning muxlislari ko'pmikan yoki Realning muxlislari ko'pmikan? Barsachilar Visca Barsa, Realchilar Hala Madrid deb yozib ketsin. Xo'p, keyingisi Karim Benzema.
Realda afsonalardan eng yaxshilaridan biri 500 chiqqan, a'lo darajada kuchaygan. Keyingi real afsonalardan biri Gareth Bale 494, juda ham a'lo darajada kuchaygan. Keyingisi esa bizda Tottenhem qiroli Son Heung-min O'rta Osiyolik, bizga yaqin desak ham bo'laveradi. Bundan 300 va 95 chiqqan va shoti 94 bo'lgan. Chap qanotda yaxshi o'ynaydi. O'rta Osiyoda nomer 1 desak ham bo'laveradi. Xo'p, men akkauntim shu bolalar. Sizlar yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar. Mana kuchini aytdim, 97.2 reytingi. Xo'p, men ko'p narsasini pul qilmaganman, birozda o'ynaganman. Endi xudo xolisa bu yerlarni pul qilamiz. Stadionlarni mana unisiga o'zgartiramiz. Mana unisiga. Xo'p. Akkauntim shu xullas bolalar. Hammaga rahmat. Videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.